barchamiz Türk seriallarini birdek yoqtiramiz. Cocktail TV kanali bugün sizlarga Türk kinosi muxlislariga ko'rishni tavsiya qiladigan yangi seriallar haqida qisqacha ma'lumotlar berib o'tamiz. Bunday videolar ko'proq kelishini istasangiz, albatta like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni aslo unutmang. Serialdagi voqealar rivoji, yosh ofitsiant qiz Oysha qahramonining o'limi va unda badavlat insonning farzandi ayblanishi bilan boshlanadi. Tajribali politsiyachi Umer va jinoyatchilar bilan bog'liq voqealarni yoritadigan boshlovchi Elif aybsizlarni himoya qilish uchun birlashadi va hamkorlik qila boshlaydi. Dunyoni tek başına değiştiremezsin. Yeni dizi Sana Söz yakında Star'da. Takdirimning oyini serialida muxlislar beqaror serialidagi roli bilan ma'lum bo'lgan Akin Akinozu hamda Uyku Karelni ko'rish mumkin. Serialdagi voqealar Jemal va Asiya ismli qahramonlarning 17 yoshida turmush qurishi bilan boshlanadi. Taqdir sinovlari oldida ojizlik qilgan Jemal rafiqasini ikki farzandi bilan yolg'iz tashlab, badavlat insonning qiziga uylanadi. Ayol esa farzandlari bilan bog'liq muammolarga duch keladi. Qizi bilmagan holda odam o'ldirib qo'yadi va qizi qamoqqa tushmasligi uchun Asiya ona shahrini tark etishga majbur bo'ladi. Shundan keyin uning taqdirida tub burilish yasovchi voqealar yuz bera boshlaydi. Hep sana çıkıyor bu yollar, inan kader diye bir şey var. Yeni dizi Kaderimin Oyunu yakında Star'da. Mazkur serialda Oq qiz va xonning bir qo'li falaj bo'lib qolgan farzandi Battugning o'rtasidagi sevgi haqida hikoya qilinadi. Qahramonlar orzusini ro'yobga chiqarish va tarixda qolish uchun ko'plab qiyinchiliklarni yengib o'tishga majbur bo'ladi. Eksi tam yapmaya, köleyi hür kılmaya, destanını dağ göğe yazmaya geldim. Destan yakında ATV'ydi. Serial sujeti Esma Öztürk isimli advokat qiz bilan bog'liq bo'ladi. Zo'ravonlik bilan bog'liq ishni ko'rib chiqayotgan qahramon jinoyatchilarni fosh qilish uchun ulardek fikrlashga harakat qiladi. Qochib qutulish mumkin bo'lgan har qanday o'lim qotillik hisoblanadi deb hisoblaydi advokat. Serial unashtirilgan qayliqi bo'la turib, boshqa qiz bilan uchrashib yurgan yigit va uning qilmishlari oqibati haqida hikoya qilinadi. Ilkerning ota-onasi o'g'illariga munosib oiladan kelin olib berishni istaydi, ammo yigitning Iremda ko'ngli bo'lmaydi va shu bilan birga uni umidvor qilib yurishdan ham to'xtamaydi. Munosabatlar turli jinoyat va qabihliklarga sabab bo'ladi. Masumiyet ilk bölümüyle 24 Şubat Çarşamba akşamı Fox'ta. Yagtu Ahu, Sarı Halit Özgür suratga tushgan serialda oddiy Türk ailesinin hayot tarzı, muammolarga yechim topishi ve baxtli onları öz aksini topadi. Sujetga ko'ra, avtohalokat tufayli ota-onalaridan ayrilgan farzandlar bir-birining dardiga malham bo'lishi, muammolarini mustaqil hal qilishiga to'g'ri keladi. Dardlari qanchalik katta ekanligiga qaramay, aka-uka va opa-singillar yashashda davom etadi. Qarindoshlaridan
Hech kim mas'uliyatni bo'yniga olishni istamaydi. Kardeşlerim, yakında ATV'de. Ushbu serial tashqaridan qaraganda hamma narsasi mukammal ko'rinadigan o'ziga to'q oilaning qizi Nalan haqida hikoya qiladi. Nalan o'ziga to'q oilaning Sedat ismli farzandiga turmushga chiqadi, ammo ularning har ikkisi ham bir-biriga qaraganda yashiradigan sirlari mavjud bo'ladi. Gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanan Camdaki Kız Perşembe akşamı Kanal D'de başlıyor. Mazkur serialda biznes olamida ayollar duch keladigan qiyinchiliklar haqida hikoya qilinadi. Jem ismli yigit Leyla ismli qizni uchratmaguncha o'z ishiga ishonch komil bo'lmaydi. Leyla esa hamma narsaga o'zi erishadigan jamiyatdagilarga faqat erkaklar emas, ayollar ham biznesda muvaffaqiyatli bo'lishi mumkinligini isbotlashga ishonadi. Bora-bora boshqalarga yon berib o'rganmagan yoshlar o'rtasida munosabatlar rivojlana boshlaydi. Cam tavamlar yakında Show TV'de. Bugun Cocktail TV kanali sizlarga yangi turk seriallari haqida qisqacha ma'lumotlar berib o'tdi.